Aka, unaqa qilmang, iltimos, jon aka, bolalarim bor, boqishim kerak. Berar ham Xudodir, olar ham Xudo. Erkak yig'lamasin, davlat ketsa ham. Hech kimsa bo'lmasin baxtidan judo. Qachga ekan, aka? Yunusobodga, aka. Nechi pul beryapsiz? 25 ming. 5 qo'shing, aka. Ketdi. Berganda shukr qil, olganda sabr. Shoshilib o'zingga qazmagin qabr. Yigitchilik darsin uqmasdan axir. Alo. Erkak yig'lamasin faqat Assalomu alaykum. sinsa ham. Shuhrat aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Huzurmisiz? Qaro kun, Ha, arendagami? yo'lida Xo'p, xo'p, kechga o'taman, aka. do'sti sotqin. Yuzga o'taman. Xo'p. Ey Xo'p, hayot, rahmat. egmagin hech qachon qaddin. Erkak yig'lamasin savlat ketsa. Dadasi, ana Spark olgan bola bor, o'sha kelibdi. Bu safar ham ko'nglingiz boshqa qolmasin. Assalomu alaykum. Salom. Shuhrat aka, yaxshimisiz? Rahmat. Boya telefon qiluvdingiz, aka, keldim. Arenda nima bo'ldi? Arenda keldim, aka, faqat sal kamroq-da bu oy. O'zi 2 oy qoldi, xudo xohlasa. Nima 100 dollar ko'tarib ketsa? 2 oy qoldi, xudo xohlasa Pulingni yetkazaman. olib qo'y. Aka, motorim ketib qoldi, jon aka. Положение uchun olmayman man sani. Olib Aka, qo'y. motorim ketib qoldi, o'shanga pul Manga arendani nima? ishlatib turdim. Oilam, bola chaqam bor, tirikchilik qilishim Bizda kerak. ham Aka, bola chaqa mashinani bor. yurg'izishim kerak. Bizda ham bola chaqa bor. Har safar положение uchun turasan. Ushla puling. Ushla, mashinani kalitini ber. Erkak yig'lamasin Aka, Kaliti ber deyapman man senga. aka, bergan pullarimchi? Bergan pullaring, shu yili bergan pullaring. Olib kel kalitni. Boylik hatto baxtdan ustunmi? Shuhratboy, assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi? Tuzukmisiz? Sog'lar yaxshimi? Qalaysiz? Tuzukmisiz? Jiyanim bor, bilasiz. Hop. Ancha bekorchi bo'lib qoldik, bitta mashina kerak edi. Shuhrat akamga boringlar, bitta mashina qilib bersinlar dedi. Oldingizga kelyotgandi, bitta mashinangiz bo'lsa qilib bering jiyanimga. To'lovdan qanaqa to'la oldinglarmi? To'laydi, eplaydi. Muammo qilmaysanmi? Qanaqa mashinangiz bor o'zi? Shuhratboy? Spark bor. Spark bor ekan. Nima qilamiz? Jiyan, Spark. olamiz ham. Boshiga nima bo'lyapti o'zi? Boshidan 1000 beringlar, Spark beraman. Spark bor. O'zida bratishka bor edi. Eplolmadi pulini. Mashinani tashib ketdi. O'sha Spark. Yaxshi to'lov qilib bersang bo'ldi, uka. Eplaydi, eplaydi, eplaysan ha, jiyan. Uyaltirma mani, jiyan. O'rtangga tushyapman. Shuhratboy oldiga kelyapman san uchun, jiyan. Bu yog'i nima bo'ladi? Oyma-oy. Oyma 300 dan berasizda. Bo'ldi, bo'ldi. Boshiga ming sinov, sinov Nigor, kalitni olib chiq. Ko'zdan uyqu qochib Tez tez olib chiqmaysanmi? Ishlaring yurishmay Salom. boshga dard yetsa. Ha, shu Spark kaliti. Erkak Jiyan mana. Muammo bo'lmasa bo'ldi. Eplaysan ha? Mani uyaltirma. Men o'zim kontrolga olaman jiyanni. Mayli, yaxshi kunga mininglar, uka. Rahmat. Salomat Sog' bo'ling. bo'linglar. Uka, charchamanglar, yaxshi kunga mining. Nima qilib qo'ydim? Qizim ahvoli yaxshimi? Doktor, qizimga nima bo'ldi? Yigitga ne kerak? Ahvoli yaxshimi qizim? O'zingizni bosib oling. Iloji boricha og'irroq bo'ling. Xudo xohlasa qizingizni hamma kerakli muolajalar o'tkazilyapti. Qizim Lekin qattiq o'zi, qizingizda bosh miya shikastlanishi, umurtqa pog'onasi sinishi bo'ldi. Yaxshi bo'lib ketadimi? Xudo xohlasa Qizimni kim urib yubordi? Qani u bola? Dardingni berar ham Nima sanmisan mani qizimni urib? Ha? Nima qilib qo'yding qizimni? Ha? Nima qilib qo'yding? Mehnatdan to'xtama, vaqt o'zi qozi. Erkak yig'lamasin ming qarz bo'lsa ham. Tirnog'ing ostidan izlab kim illat.